Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan yana o'zining siz hali eshitib ulgurmagan tarixiy ma'lumotlariga siz hamisha qadrlagan kanal turfa olim. Mazkur rolikda aytiladigan barcha ma'lumotlar 2019-yilda Toshkentda chop qilingan O'zbekiston tarixi kitobining 1-qismidan olindi. Demak, boshladik. 1929-yilda Qoraqalpog'iston avtonom oblastida Sovet rejimiga qarshi yirik qo'zg'olon boshlanadi. Ushbu qo'zg'olon 1929-yilning sentyabr-oktyabr oylarida Taxtako'pirda boshlanib, o'z davrida ittifoq markaziga qadar uning ovozi yetib boradi. Bu qo'zg'olonni tayyorlashda Abdujalil Maxsum Ismatullayev, Qodir Qozi Davletnazarov, Borliqboy Nurumov, Ubbi va Ajim Ibragimov, Hoja Ahmet Ernazarov, Askar Urumboyev va boshqalar muhim rol o'ynaydi. OGPUning Qoraqalpog'iston bo'limi xodimlari tomonidan 1929-yilning 18-21 sentyabr kunlari Chimboy Aksil inqilobiy tashkiloti a'zolaridan ko'zda tutilgan 44 kishidan 35 nafari qamoqqa olingach, ozodlikda qolgan ushbu qo'zg'olonning 9 nafar yetakchi rahbarlari o'shanda ataylab hibsga olinmagan edi. Arxiv hujjatlaridan ma'lum bo'lishicha, Qoraqalpog'istondagi qo'zg'olonga umumiy rahbarlik qilish Abdujalil Maxsum Ibragimovga yuklatiladi va u xon etib saylanadi. Chimboy va Taxtako'pir tumanlari ovullaridagi 60 nafar kishi o'tochar qurollar bilan qurollanib, Sovet rejimiga qarshi qo'zg'olonga chiqadi. Qo'zg'olonchilarning asosiy qismi Qoraqalpoqlar bo'lgan, shuningdek ikkitadan o'zbek, turkman va qozoqlar ham ular tarkibiga qo'shilgan. Qo'zg'olon 1929-yilning 27 sentyabr kuni Taxtako'pirda boshlangach, unga bozor maydonida bo'lgan 150 nafardan ortiq dehqon ham kelib qo'shiladi. Qo'zg'olonchilar shu kuni Taxtako'pirdagi Sovet va partiya idoralarini vayron qiladi va partiya faollarini o'ldiradi. Ko'p o'tmay, Sovet qo'shinlari bilan qo'zg'olonchilar o'rtasida haqiqiy qonli to'qnashuv yuz beradi. 1929-yilning 28 sentyabr kuni Qoraqalpog'iston oblast komiteti Chimboy va Taxtako'pirda favqulodda holat e'lon qiladi. Taxtako'pir qo'zg'aloni ish yuzasidan keyinchalik 41 nafar kishi jinoiy javobgarlikka tortiladi. Qozog'iston ASSR Oliy sudining qaroriga ko'ra, o'sha 41 nafardan 16 nafar kishi o'lim jazosiga hukm qilinadi. Qolganlari esa uzoq muddatga ozodlikdan mahrum etiladi. Biroq, Sovetlar qo'zg'olon ko'targan qoraqalpoqlarni jazolashni shu bilan to'xtatmaydi. OGPUning favqulodda vakili sanalmish Alshanskiy rahbarlik qilgan yig'ilish qaroriga ko'ra, diqqat qiling. 1929-yilning 3-dekabr kuni Chimboy Aksil inqilobiy tashkilotining 36 nafar a'zosini avval mol-mulki musodara qilinib, keyin o'zlari otib tashlanadi. O'sha Chimboy Aksil inqilobiy tashkilotining 2 nafar a'zosi 5 yilga, 11 nafar a'zosi 2 yilga muddatga qamoqqa hukm qilinadi. 1930-yilning 20-iyul kuni esa Qoraqalpog'iston endi Qozog'iston ASSR tarkibidan chiqarilib, poytaxti Nukus shahri bo'lgan Rossiya Sovet Federativ Sotsialistik Respublikasi tarkibidagi avtonom viloyatga aylantiriladi. Umid qilamizki, mavzuni sizda bu borada boshqa savol tug'ilmaydigan darajada bayon qila oldik. Turfa olamda qoling. Siz umuman eshitmagan, biroq aytilishi kerak bo'lgan kerakli tarixiy ma'lumotlar hali oldinda. Qadrdon hamyurtlar, siz O'zbekistonning barcha hududida 30 kun amal qiladigan megabayt kodlarni xarid qilishingiz mumkin. Ekrandagi rasmlarni screenshot qilgan holda mazkur xizmatlardan foydalaning. Qaytgancha xarid qilingan internet to'plamingiz 30 kunda tugamagan bo'lsa, yana xohlagan megabaytni yoqib, qoldiq megabaytga qo'shilib, takror cho'zilishi mumkin. Kodlarni xarid qilish uchun hisobingizda ko'rsatilgan summadan kamida 1000 so'm ortiq bo'lishi kerak.